Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshim, millatdoshim, vatandoshim, qondoshim. Bu murojaatim aynan siz uchun. Ha, aynan siz uchun. Siz meni akamsiz, opamsiz, ukamsiz, singlimsiz. Bu murojaatdan maqsad ayni damda butun millatimiz kelajagi va undagi sizni o'rningiz haqida biz xabar bermoqchimiz. Ayni damda butun dunyoda dunyo boshqaruv tartibi o'zgarish jarayonidamiz. Yirik dunyo mamlakatlari o'zaro dunyo tartibotida jang boshlaganlar. Xitoy bilan Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya bilan Yevropa Ittifoqi va turli-turli ziddiyatlar ularni o'zlari bilan o'zlarini ayni damda ovora qilib turibdi. Bu bizga, bizni mamlakatimizga nima beradi desa, biz ayni damda mana shu ularni o'zlari bilan o'zlari ovora bo'lib turgan paytlarida jahon miqyosida o'zimizni qaddimizni tiklab oladigan paytimiz. Nega aynan hozir? Chunki hech qaysi katta mamlakatlar kichkina mamlakatlarni o'zidan ilg'or bo'lib ketishini, rivojlanib ketishini istamaydi. Bu xuddi insonga o'xshagan holat, ya'ni bir inson o'zini oldida boshqa bir insonni rivojlanib ketishini, ildamlab ketishini, undan o'tib ketishini xohlamaganidek, katta davlatlar ham atrofidagi kichik davlatlarni ulardan ilg'or bo'lib ketishini xohlamaydi. Va shu uchun ularni doim siquvda, shu uchun ularni doim yo'lini kesishga, yo'lini to'sishga harakat qiladi. Va ayni damda O'zbekiston o'zini rivojlanishini eng cho'qqisiga, ya'ni eng tarixiy 100 yillar davomida rivojlanishi mumkin bo'lgan pallaga keldi. Agar biz hozir hukumat bilan xalq o'rtasida islohotlarni olib borib birlasha olsak, bu bizni tarixiy g'alabamiz bo'ladi va dunyo miqyosiga, dunyo maydoniga yangi talqinda kirib boramiz. Bizni mamlakatimizni rivojlanishi bu butun Markaziy Osiyoni rivojlanishi, butun dunyodagi turkiylarni rivojlanishi, butun dunyodagi o'zbeklarni rivojlanishi. Ayni damda bizni rivojlanishimiz bu bizni hayot mamot masalasi. Biz hozir ayni damda ilm bilan shug'ullanib, ma'rifat bilan shug'ullanib, davlat, hukumat, xalq bilan birlashib taraqqiyot sari yo'q qadam bosamiz yoki orqaga ketib yana bir necha yuz yillar biz tanazzulga yuz tutamiz. Bizni aynan mana shunday hozir chegarada turibmiz. Yo uyoqlik, yo buyoqlik bo'lamiz. Va mana shu bizni jarayonimizni bog'liqlik joyi aynan sizga bog'liq. Ya'ni inson kapitaliga bog'liq. Bizni rivojlanishimizni tayanch nuqtasi bu aynan sizsiz. Qanday qilib deyiladigan bo'lsa, bir fidoi, zukko, vatanparvar inson bir millionlagan odamlarga, yuz minglab odamlarga foydasi tegishi mumkin. Mana shu nuqtai nazardan hozir ayni damda mamlakatga, millatga zukko, fidoi, aqlli, farosatli, vatanparvar va doim harakatda
hayotda bo'lgan insonlar kerak. Mana shu insonlar bizni kelajagimizni ochadigan, bizni oldinga qarab yurg'izadigan insonlardir. Va aynan siz mana shu inson bo'lishingiz mumkin. Qanday qilib bu sizni o'z sohangizni mutaxassisi bo'lish bilan o'qituvchi bo'lsangiz, o'quvchilaringizni mana shu ruhda tarbiyalab, siz jamiyatga kadrlar yetkazib berish bilan amaldor bo'lsangiz, o'z amalingizni, o'z mas'uliyatingizni ishga solib, millatga, xalqga xizmat qilib, o'zingizni, sohangizni, mas'ul bo'lgan qismingizni rivojlantirish bilan shu ishni qilasiz. Agar ona bo'lsangiz, farzandingizni vatanparvar, millatparvar, fidoi, aqlli, zukko, o'z ishini ustasi qilib tarbiya berishingiz bilan bunga hissa qo'shasiz. Ota bo'lsangiz, choyxonama choyxona yurishni yig'ishtirib, osh yeyishni yig'ishtirib, farzandingizni, ahli ayolingizni millatga foydali tomonga ularni tarbiya qilib, farzandingizni o'qimishli, ilmli, bilimli qilib jamiyatga tortiq qilishingiz bilan mana shunday xizmat qilasiz. Agar oila tarbiyachisi yoki bobo bo'lsangiz, o'zingizni nabiralaringiz, farzandlaringiz, qo'l ostilaringizdagilarga mana shularni yetkazishingiz, ya'ni butun millatni kelajagi aynan sizni qo'lingizda. Toma-toma ko'r bo'lur deydi. Hozir atrofimizda shunday insonlar borki, ular o'zlarini fidoiyliklari bilan, o'zlarini tashabbuslari bilan nafaqat O'zbekistonga, balki butun insoniyatga foydasi tegayotgan bizni ayni damda vatandoshlarimiz bor. Mana shular daryodan tomchi. Agar biz mana shunday qatlamni siz bilan, aynan siz bilan biz shuni yuziga keltira olsak, ana unda biz kelajakda buyuk bir millatni, buyuk bir mamlakatni jahon sahnasiga olib kelgan bo'lamiz. Bu uchun bizga ozgina harakat, ozgina fidoiylik, ozgina qunt kerak va buni tushunishimiz kerak. Millatga xizmat, xalqga xizmat, bu haqqa xizmat. Xizmatni hammamiz qilishimiz kerak, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. Siz ayni damda ijtimoiy tarmoqlarda katta-katta negativlar, katta-katta kimlargadir, deylik, hukumatni ayblash, xalqni ayblash, kimlarnidir ayblash bilan bizni kunimiz o'tib qolmasin, vaqtimiz o'tib qolmasin. Albatta hammamizda ayb bor. Hukumatda ham ayb bor. Bizda ham ayb bor. Hammamizda ayb bor. Lekin biz hamma bunday negativlarni chetga surib, agar biz o'zimizni ustimizda ishlasak, bu nafaqat o'zimiz uchun foyda, nafaqat millat uchun foyda, balkim bu oilamiz uchun foyda, farzandlarimiz kelajagi uchun foyda, o'zimizni avlodlarimiz uchun foyda. Ya'ni avvalo bu o'zgarishimiz, o'zimizni ustimizda ishlashimiz, bu o'zimiz uchun, oilamiz uchun, mahallamiz uchun va kelajak avlodimiz uchun foyda. Albatta kamchiliklar, albatta qiyinchiliklar mavjud. Moddiy qiyinchilik, ma'naviy qiyinchilik. Lekin bular agar biz o'zimizni o'zgartirsak, o'zimizni to'g'ri yo'lga boshlab, mana shunday jamiyat uchun, jamiyatni manfaatlarini o'z manfaatlarimizdan ustun qo'yib harakatlanishni boshlasak, ishoning, barcha vaziyatlar, sizni atrofingizdagi vaziyatlar mutlaqo o'zgaradi.
barcha ishlarimiz niyatimizga bog'liq bo'lganligi uchun avvalo niyatimizni to'g'irlab, amalimizni bunga to'g'rilaydigan bo'lsak, biz butun mamlakatimizni, butun jamiyatimizni mana shunday qiyinchilikdan farovonlikka, botqoqlikdan kenglikka olib chiqamiz. Bu albatta siz bilan, aynan sizni qo'lingizda va bizni qo'limizda, jamiyatimizni qo'limizda. Buni bizga birov kelib qilib bermaydi. Buni hukumat qilib bermaydi. Buni bir inson, bir qahramon kelib buni qilib bermaydi. Buni o'zimiz qilamiz. Siz bilan biz birgalikda. Albatta bu ishlarni birgalikda amalga oshiramiz. Ishoning, Yaratganni izni bilan bu mamlakatni dunyodagi eng taraqqiy topgan mamlakatlar qatoriga albatta qo'shamiz. Birgalikda, hamjihatlikda, hukumat bilan xalq, talabalar bilan ish beruvchilar, tadbirkorlar, barchamiz birlashgan holda mana shu mamlakatni dunyodagi eng taraqqiy etgan davlatlar qatoriga albatta qo'shamiz. Kimdir surish kerak, kimdir bu mamlakat babir odam bo'lmaydi, bo'lmaydi deydiganlar bekorlarni aytibdi. Allohning izni bilan albatta bu mamlakatni biz taraqqiy etgan mamlakatlar qatoriga qo'shamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.